Talabalar kvartira masalasida qiynalmayaptimi? Shu savollarga javob topish maqsadida Toshkentda talabalarni suhbatga tortdik. Hech kimga sir emas, o'tgan yillarda yotoqxona yetmagan talabalar uchun poytaxtda hatto yetarli pul bilan ham ijaraga uy topish mushkul bo'lgan. Xabaringiz bor, joriy yilning 4-sentyabrida mamlakat bo'ylab barcha ta'lim muassasalarida dars jarayoni boshlandi. So'nggi yillarda yoshlarni oliy o'quv yurtlariga kengroq jalb qilish maqsadida har bir oliy ta'lim muassasasida kvotalar soni oshirilayotir. To'lov kontrakt asosida qo'shimcha o'rinlar ajratildi. Qisqasi, oliy ta'lim muassasalarida talabalar soni oshirildi. Bu bir tomondan yaxshi, ammo ularning o'qishi va yashashi uchun shart-sharoit yaratildimi? Poytaxtdagi ilm dargohlariga qaytganidan beri endi sanoqli kunlar o'tgan talabalar bu masalani qanday hal etmoqdalar? Turar joy masalasi ularni qanchalik tashvishga solmoqda? Shu haqda talabalar o'rtasida oliy o'quv yurtlarida an'anaviy darslar boshlandi. Talabalarni qanday muammo qiynayapti mavzusida so'rov o'tkazdik. So'rovda talabalar yotoqxonasida joy yo'qligi sababli kvartiradan uzoqdan qatnayotganligi sababli talabalar jamoat transporti qatnovidagi muammolardan aziyat chekayotganligini bildirdi. Ko'pchilik talabalar o'tgan yillarga qaraganda turar joy bilan bog'liq muammolar yo'qligini aytishdi. Ma'lumot o'rnida aytish joiz, oliy ta'lim Fan va innovatsiyalar vazirligi yangi o'quv yilida talabalarni munosib kutib olish, o'quv yilining dastlabki kunlarida talabalarni turar joy bilan tezkor ta'minlashda yuzaga keladigan jiddiy muammolarni o'z vaqtida bartaraf etish maqsadida 1-avgustdan 10-sentyabrgacha bo'lgan muddat dolzarb 40 kunlikda 2024-2025 o'quv yilidan boshlab davlat oliy ta'lim muassasalarining barcha bosqich talabalari belgilangan mezonlar ketma-ketligi asosida talabalarning yotoqxona va ijara xonadonlariga joylashtirilishi bo'yicha zarur chora-tadbirni amalga oshirilgan. Bugungi kunda talabalarni shu kvartira masalasi qiynamoqda, keyin uni narxlari oshib ketdi, narxlari shu qiynamoqda asosan. O'rtacha bir kishiga kvartira hozir 1,200,000 so'mdan to'g'ri kelmoqda. 5 kishi turadi bitta xonada. Mana shu universitetimizga yaqin joylardan kvartira topib bermoqda hozirgi talabalarga. Lekin narxi bari qimmati? Narxi bari bir qimmat. Ijara shartnoma qilsa, ayrimlari qilib beradi o'zi kvartiraning egasi. O'shanda davlat to'lab beradi yarmini. Shunda 1,100,000 tushsa, sizlarga shu 500,000dan ortig'ini to'lab beradi. 400,000 so'm beradi davlat. Davlat to'lab beradi. Shunaqa bari birinchi kursda qiyinchilik bo'ladi o'sha yotoqxonadan joy olish. Endi birinchi kursda ko'proq beriladi to'g'ri yotoqxona kelib hammasi qiynalmaydi birinchi kursda. Endi uyog'iga kvartira muammo bo'lmaydi menimcha. Uje o'rgan oladi bu yog'iga. Birinchi kursda universitet rostdan ham yordam beradi yotoqxona bilan ta'minlaydi yoki bo'lmasam o'sha ijara bo'lsa ijara shartnoma yoki kvartira bo'lsa kvartirasiga topib beradi. E undan uyog'i o'zi talabani o'zi ham o'rganib ketadi, o'zini o'zi eplab ketadi. Hozirgi paytda talabalarda qiynaydigan muammolar deyarli yo'q deb hisoblayman, chunki biz universitetimizda, ayniqsa shu milliy universitetda har bir talabalarga xizmat ko'rsatish uchun bunday joylar, ya'ni talabalar turar joyga joylashtirish va talabalarni o'sha yotoqlarga joylashtirish uchun shunday bir maskanlar tashkillangan. Bu yerda o'z mas'ullar bizga qo'ldan kelgancha yordam berib, bizga yotoqxonaga joylashgan bo'lsak, yuklarimizgacha olib borishi berib, hujjat ishlarini to'g'rilashib, agar yotoqxonamizga nima javobi chiqmagan bo'lsa, biz shu joyda kerakli kvartiralar topib, kvartiralarga o'zlari olib borib, joylab, u yerdagi shart-sharoitlar bilan tanishib, biz o'sha joyga o'zlari olib borib joylab kelishmoqda. Bizda hozirgi paytda o'qish bo'yicha ham, o'sha joy muammosi bo'yicha ham unchalik qiyinchiliklar bo'lgan yo'q. Hozir talabalar turar joyini mablag'i unchalik qimmat emas va juda arzon. Toshkent sharoitiga oladigan bo'lsak, undan tashqari talabalar turar joyida turmagan va kvartiralarda turgan talabalar uchun ham davlat o'zi ijara shartnoma asosida ma'lum bir mablag'ni to'lab beryapti, ya'ni 375,000 so'mda to'lab beryapti va bu talabalarga ancha yengillik beryapti. Shu orqali biz ancha universitetdan, davlatdan yordam olyapmiz deb o'ylayman. 2-3 yillar oldin qaraydigan bo'lsak, shu talabalar turar joy masalasida, ijara masalasida ancha qiyinchilikka uchrardi. Uzoq viloyatlardan kelishi bor, boshqasi bor. Mana bugungi kunda bu muammolar yo'q deb o'ylayman. Chunki mana davlatimiz tomonidan ham pul ajratilyapti. Ijara shartnomasini qiladigan bo'lsa, 50% to'lab berish masalasi qo'yilyapti. Bu menimcha talabalar uchun ancha yengillik deb hisoblayman.
O'tgan yilgi tajribadan kelib chiqib, barcha oliy ta'lim muassasalarining asosiy binolari hamda talabalar turar joylariga kirish qismlariga kamida 4 ta joyga talabalar turar joylarini joylashtirish uchun yordam ko'rsatish markazlari infokiosk tashkil etilgan. Eng muhimi, oliy ta'lim muassasalari rektorlari yotoqxona va ijarada istiqomat qilayotgan talabalar holidan shaxsan xabar olish, ularga zarur sharoit yaratish eng asosiy vazifa bo'lgan. Ijara xonadonlarga ham, yotoqxonalarga ham tashriflar har haftada kamida bir marotaba tashkil etilishini tizimli yo'lga qo'yilgan. Surishtiruvimiz chog'ida shu narsaga ma'lum bo'ldiki, joriy o'quv yurtida talabalar ijaraga joy topishda qiyinchiliklar bo'lmagan. Ya'ni Toshkentda ijara narxi sharoiti joylashuviga qarab har xil. Narxni uy egasi belgilaydi. Talabalar ijaraga bir oyda o'rtacha 1,200,000 yoxud 700,000 so'm atrofida pul sarflashni aytdi. Bugungi kunda talabalarga kvartira uchun har oyda davlat byudjetidan 375,000 so'mdan to'lab berilmoqda. Bu talabalar uchun ancha yengillik bo'layotganini aytishdi. Har bir talaba talabalar turar joyi yetmagan qatlam ijara xonadonlarga yashash uchun Toshkent shahrida bazaviy hisoblash miqdorini bir baravari, viloyatlarda bazaviy hisoblash miqdorini yarim baravari. Bu oktyabr oyidan 375,000 miqdoridagi pul mablag'lari har bir talabaga to'lab beriladi. Yana bir bu yangi o'quv yilidan yana bitta muhim jihatni aytib o'tish kerakki, ariza olish, ijara umuman ariza topshirish va ijara xonadonlari uchun mazkur subsidiyalarni olish bu onlayn raqamlashtirildi. Talabalar o'sha onlayn tarzda ariza yuborishadi va ular o'sha ijarada yashashlari uchun ijara to'lovlarini ma'lum qismini qoplab olish uchun, demak, pul mablag'larini olish osonlashtirildi, qulaylik yanada qulaylik yaratildi yangi o'quv yilidan. Endi bitta oliy ta'lim muassasasida talabalar turar joyi masalan 300,000 atrofida bo'ladigan bo'lsa, hukumatimiz tomonidan talabaga to'lab berilayotgan, davlat byudjetidan to'lab berilayotgan agar 375,000 ni qo'shadigan bo'lsak, 675,000 miqdorida 3-4 kishi turadigan bo'lsa, bir talabalar ijara xonadonlariga o'ylaymanki, ularga o'sha moddiy tomondan ancha yordam hukumat davlatimiz tomonidan berilgan bo'ladi. Bundan tashqari mana hozir siz ko'rib turgan o'sha talabalarni turar joy bilan ta'minlash markazlari har bitta oliy ta'lim muassasasida joylashtirilgan va ularga oldindan ijara xonadonlari shakllantirilgan, ijara xonadonlari o'rganilgan, ularni yong'in xavfsizligi holati, umuman o'sha ijara egalarining ijtimoiy holati barchasi o'rganilib, talabalarga joy oldindan joylashtirib qo'yilgan. O'zimiz o'rganishimiz o'rgandik borib, masalan, o'sha universitet yaqin hududlardan joylashtirilgan, qulay sharoitlar yaratilgan ijara xonadonlarini biz dolzarb 40 kunlik davomida, mana shu avgust oyida boshlangan davomida hammamiz joylarga chiqib ijara xonadonlarini o'rgandik. O'sha ijara to'lovlari ham u darajada, demak, oshib ketganiga biz oshib ketdi deb hisoblamaymiz. Masalan, o'tgan yildan ko'ra bu yilga solishtiradigan bo'lsak, o'tgan yildan ko'ra ijara to'lovlari ancha arzonlashgan.